Assalomu alaykum, Abdulaziz kanalining aziz obunachilari, chorva ishqibozlari. Mana sizlar uchun buqachalarni zo'rlaridan keyin Abdikrom do'stimizga, xudo xohlasa, mana hop, bugun hafta kuniga juma ayyom hammaga muborak bo'lsin. 10 oktyabr 2025 yil. Hop, so'z navbatini Abdikromga bersak. Abdikrom, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimi? Rahmat. Yo'ldingizmi? Abdulaziz obunachilari, suyumsizlar, charchamang. Ishlar yaxshimi? Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mollarni arzon narxda sifatlilarni olib kelib qo'yganmiz. Aka, mollarni ko'rsatishni davom etamiz. Akalar, mana bir boshdan ko'rsatamiz, skrinshot qilib olish uchun mana, xudo xohlasa. Abdikrom, bugunga nechta, xudo xohlasa, Abdikrom? 15 bosh, aka. Mana. O, mana avlikoli ham bor. Bo'ylari bir o'zingiz tanishtiringchi mollarni. Yemog'i somondan, silosdan haligindan o'tdi, aka, sinovdan. Silos samondan. Ha. Sinovdan o'tdi. Yettitasini bitta qo'yamiz, aka. Yettitasini bitta qo'yamiz. Mana birinchisi, aka. Bo'ylari necha? Hop, bo'ylari 1 metr plyus, aka. Mana shu 1 metr plyus atrofida. Mana bu ikkinchisi, aka. Mana. Mana bu uchinchisi. Ko'chak. Hop. Mana bu to'rtinchisi, aka. Hop. Mana beshinchisi bo'lyaptimi shunda? Aha. Mana beshinchisi. Yonidan bitta ko'rsatib qo'ying shu molda, aka, o'ta qorinli. Mana akalar. Mana bunisi ham shu udor narsa ekan. Hop. Mana bu, aka, oltinchisi. Oltinchisi. Mana bu Necha maydaroq ekan bu ikkalasi, ha? Ha, yettinchisi, aka. Narxi shu ikkalasini narxida bo'ladi, aka. Gapi yo'q. Hammasi kattasini ham narxi shu ikkovini narxida bo'ladi. Arzon qilib beraman, aka. Bo'yi mana shu pasti necha? 95 plyus. 95 dan 1 metrgacha, 1 metr plyus, 1 1 1 2 atrofida chiqadi. Hop. Endi bularni Bittasini olaman degan odamga yettitasini yengillashtirib aytaman, aka. Nechi puldan? Boshqa kanallarda 13 million, 12,5 million chiqyapti bu mol. 11 million 900 ming so'mdan dastaga qilib yetkazib beraman, aka. 11 million 900 dan. 11 million 900 ming so'mdan. So'ramaydigan gapir. Aka, hammasini olganga olma. Yettitasini. Mana akalar, yettitasini olgan odamga 11 million 900 dan ketdi mana. Endi Abdulaziz uzidan chiqyapman degan odam bo'lsa, yana 100 mingga o'tib beraman. Yana 100 mingdan 11 million 800 dan ketdi. 11 million 800 ming so'mdan. Akalar, mana shu molni qayda beradi 11 million 800 dan mana shu mollarni? Mana shu Abdulaziz uzida beradi, aka, faqat. Faqat Abdulaziz uzida beradi. Qani navbatdagilarga o'taylikchi. Hop, aka. Keyingi bo'ldi, navbatdagi ketdi. buzovlarga. Mana, aka, gibridlarimizga o'tamiz. Gibrid mana. Bo'ylari 1.3 santimetr. Bo'ylari 1.3. Mana shuni o'zi ya. Ha, mana. Orqasi haligilarni ham ko'rsatgan, sonlarini ham, aka, mollarni. Mana. Oyoq qo'llarini Ketdi. baquvvatdan qaranglar. Bu ikkinchisi. Bu ikkalasini bitta qo'yamizmi, отдельно-отдельно mi? Bitta qo'yamiz, aka, mana. Mana bu ikkinchisi, aka. Bu ikkinchisi. Quloq qarang. Zoti toza, aka, mol. Ramashka pamashka Mana, emas, akalar. aka, u ham zo'r. Nechi pul deymiz? Bunisi 1.4. 1.4 bo'yi. Narxi ikkalasini olaman degan odamga yengil narx-navoda, aka, Abdulaziz uz obunachilari uchun yengil qo'yib beraman. Nechi puldan? Yengil aytayin-a. Ha. Oldi qochdi qilib 13 dan 26 emas. 25 million 200 ming so'mga vodiy bo'ylab dastavka qilib beraman, aka. Gap Mana. yo'q, puli Harakat gapiryapsan. qilib qo'yaman. Barbar, aka. Yana ozgina o'tib ber. Uni, aka, tek 25 million so'mga olasiz. 25 milliondan bo'ldi, obunachilar, mana. Gap yo'q, Abdikrom. Mana Endigi ko'rishlar mumkin mana. Keyingisini ko'rsataylikchi. Avlikol, aka, firmaniki. Firmaniki mana Avlikon. Mana shu molni boqqan o'ta kuchli baraka topadi. Mana shu zo'ridan. Mana, aka. Ko'rishlar mumkin mana orqa boshlari korobka. Oyoq qo'llari vahshiy baquvvat mana. Hop. Buni o'zini, aka, bo'ylari 1.2 santimetr. 1 1 1.2 2. santimetr bag'it kishimni bo'ylari. Hop. O'zini olaman degan obunachilarimizga 16 million so'm ozmoz xayriga o'tib beraman. 16 million kam bor. 16 million kam bor. Hozir 16 milliondan Qoniyu so'rtiga garantiya beraman, aka. To'rtiga, qoniga hamma yo'g'iga garantiya bersana. Toza, aka, avlikol narsa. Gap yo'q. Akalar, videorolikka yakun yasaymiz. Xudo xohlasa, narigi mollarni ko'rsatamiz, ha? Ha, nari mollarimizdan video qilib tashlab beramiz, aka. Telefon qilib, uka, maydalarimizni tashlab beramiz, 7 million 900 ming so'mdan novvoschalarimiz bor, aka. Mana bir res ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu 7 million 900 somon yeyapti mana. 4 dona ya bu yerda. 4 dona aka. Hammasini oldim deganga bu. Ha, Yo. 7 million 900 ming. Tanlab olishiga hammi? 8,5 milliondan. Tanlab olishiga 8,5 dan. Akalar, pastdagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa. Abdukrom do'stimiz. Yozib qo'yishsa, mol narxi arzon aka. Narx qayda beradi bu mollar narx? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.